başladı. Samarqand, Mitan, Ohunboboy, Vazdimegir, Ruziyevning Isfahan, Mitan, Ohunboboyevdan Vazdimegir, Ruziyevning Afrosiyob nomzodlari bilan tashladi. Tuya 2 million so'mga. Qanaqani mahkam bo'ling, Behzodullon, mahkam bo'ling. Behzodullon, mahkam bo'ling. Behzodullon, toy. Toy 1 million so'm. Qana mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, bo'lon, mahkam bo'ling. Qana Behzodullon, mahkam bo'lda, sodda, sodda, ishlama. Taşlama Beyza, taşlama. Ana mahkem. Maradasan Beyza, maradasan. Çapmayın ballam. Çapmayın. Çapmayın ballam. Kaygalım aşağıya çapmayı durun. Kaygalı yiğitler. Yiğitler tribüne gel burası, tribüne gel. Baş ballam. Tribüne gel buraya kaygal, teyzeştir. Tribüne gel buraya gel. Tayga tribunaga borsin. Tribunada tayga. Egemanchi marrani e'lon qilamiz. Tagaga tegmay turinglar yigitlar, tegmay turing tagaga. Behzod polvon Jizzax ingilisi polvoni Behzod polvon Dadaoybek xo'ja akamizni Qorabayir nomzodlari bilan tashlab qanovat Jizzax ingilis Behzod polvon mashhur polvon